22-23 noyabr kunlari Toshkentda ilk bor mehnat migratsiyasi bo'yicha xalqaro forum tashkil etilgan edi. O'zbekiston Bandlik va Mehnat munosabatlari vazirligi, vazirlik huzuridagi Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi, Saypro Group va Nordic xalqaro universiteti hamkorligida tashkil etilgan mazkur tadbirda dunyoning 20 ta mamlakatlaridan tashrif buyurgan jami 70 dan ortiq potensial ish beruvchilari ishtirok etishdi. Forumda xorijiy tashkilotlar, jumladan vazirlik va idoralar vakillari ham faol ishtirok etdi. Finlandiya iqtisodiyot va bandlik vazirligi vakili professor Minna Ilikanna forumning moderatori sifatida jarayonni bevosita yaqindan diqqat bilan kuzatib bordi. Mutaxassisdan taassurotlari haqida qiziqdik. The first international labor migration forum. O'zbekistonda mehnat migratsiyasi bo'yicha birinchi xalqaro forum menimcha juda muvaffaqiyatli o'tdi. Unda moderator sifatida qatnashish imkoniga ega bo'ldim. Ko'plab qiziqarli taqdimotlar, chiqishlar va muhokamalar bo'lib o'tdi. Bu O'zbekiston uchun ham, boshqa davlatlar uchun ham mehnat migratsiyasi yo'nalishidagi hamkorlik sohasida katta qadam deb hisoblayman. Zero forum qo'shimcha ishchi kuchiga muhtoj bo'lgan boshqa mamlakatlar vakillari bilan jamiyatning turli muhim sohalariga mutaxassislarni jalb etish masalalarni muhokama qilish imkonini berdi. Forum natijasida 6 davlat – Germaniya, Polsha, Chexiya, Rossiya, Kanada va Birlashgan Arab Amirliklaridan 20 ga yaqin ish beruvchilar va rekruting agentliklari bilan shartnomalar imzolandi. Ularga ko'ra, xorijda ishlash istagida bo'lgan O'zbekiston fuqarolari uchun jami 2000 ga yaqin bo'sh ish o'rinlari taqdim etiladi. Forum doirasida shuningdek ta'lim sohasiga bog'liq bo'lgan bir nechta masalalar o'rin oldi. Biz xalqaro Nordic universiteti sifatida ishtirok etgan bo'lsak, lekin mana shu forumda Finlandiyani iqtisodiy munosabatlar va bandlik vazirligi bosh ekspertlari ham tashrif buyurdi. Bularni ham o'sha O'zbekistonda amalga oshirilayotgan islohotlarni ko'rib, o'zlarini tahlillari, o'zlarini tadqiqotlarini kelajakda Birlashgan Millatlar Tashkilotining taraqqiyot dasturi bilan hamkorlikda loyihalarni yanada kuchaytirish borasida o'zlarini taklif va tavsiyalarini berdilar. O'ylaymizki, biz endi nafaqat bugungi kunda xorijga yoki bo'lmasa o'sha mehnat resurslari sifatida qo'l mehnatiga ixtisoslashgan ishlarda emas, endi O'zbekiston ham mana shu katta maydonga o'sha muhandislarni, tibbiyot xodimlarini, ayniqsa bugungi kunda juda qattiq shiddat bilan rivojlanib borayotgan o'sha dasturchilarni bugun o'sha muhojir sifatida u yerda ishlashini ta'minlash, bu bilan birgalikda u yerdagi o'sha yalpi ichki mahsulotini oshirish bilan birgalikda bular juda katta daromad topish imkoniyati bo'ladi. Mehnat migratsiyasi bo'yicha xalqaro forum davomida ekspertlar shuningdek xalqaro mehnat migratsiyasiga bog'liq bo'lgan mehnat huquqi, bojxona bojlari, daromadni soliqqa tortish va boshqa bir qator muammolar borasida muhokamalar o'tkazishdi.